investorlar va tadbirkorlar diqqatiga. Tugatilayotgan o'z paxta sanoat aksiyadorlik jamiyati tizim korxonalari ulushlari va nosohaviy aktivlarni e-auktsion elektron savdo maydonchasi orqali sotib olishga taklif etadi. Tayyor biznes shaklidagi jamiyat mulklari kommunikatsiya tarmoqlariga, transport, logistika va barcha turdagi ishlab chiqarishni yo'lga qo'yish imkoniyatiga ega. Jumladan, Andijon mintaqaviy paxta terminalining 100% ulushi, egallagan yer maydoni 3,31 gektar, qurilish osti maydoni 19,368 kvadrat metr. Jizzax mintaqaviy paxta terminalining 100% ulushi, egallagan yer maydoni 3,32 gektar, qurilish osti maydoni 19,818.39 kvadrat metr. Samarqand tola qo'shma korxonasining 65% ulushi, egallagan yer maydoni 2,2 gektar, qurilish osti maydoni 17,379.8 kvadrat metr. Qashqadaryo mintaqaviy paxta terminalining 100% ulushi, egallagan yer maydoni 7,036 gektar, qurilish osti maydoni 19,540.72 kvadrat metr. Qoraqalpog'iston mintaqaviy paxta terminalining 100% ulushi, egallagan yer maydoni 2,571 gektar, qurilish osti maydoni 6,877.1 kvadrat metr. Bundan tashqari, tizim korxonalarining 200dan ortiq mol-mulklari auksion savdolarga chiqarilgan. Mazkur mulklarni shaffof tarzda, qulay narxlarda xarid qilishingiz mumkin. Mulkning qiymatidan kelib chiqib, to'lovlarni bo'lib to'lash imkoniyati mavjud. Qo'shimcha ma'lumotlarni 71 kodi bilan 202-0400, ichki raqam 172-608, telefon raqamlari yoki e-auksion.uz sayti orqali olishingiz mumkin.